Barchangizga rahmat. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men o'tkirman. Aziz do'stlar, bugungi videolarimiz Buxoro avtomobil bozoridan Spark narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 21 aprel 2024 yil. Bizning Sofiyadan yurib kelayotgan aka-ukalarimiz oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Qani Sparklarning narxiga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz do'stlari, sizlarga har doimgidek kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi mana bunaqangi bav rusumidagi yuk avtomashinalarimizni keltirishni yo'lga qo'ygan. Endilikda mana shunaqangi avtomashinalarni xarid qilib siz o'zingizni, oilangizni mana shu o'zimizni ona yurtimizga ham tebratsangiz bo'ladi. Xullas, taklif qilib qolamiz, narxlari arzon. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman degan mijozga, obunachimizga aytib o'tganimizdek kompaniya tomonidan sizlarga chegirmalar qilib beriladi. Xullas, metan, propan 100% o'rnatsa bo'ladi. Taklifimiz mana shunaqangi avtomashinalarni egasi bo'lishlik hammalaringizga nasib qilsin. Qani videoga marhamat. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga Sparklar qatoridan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 21 aprel 2024 yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan oq rangdagi Spark avtomashinamiz. Avtomashinamiz koreyski motorda konditsioner 3-chi pokoleniya metan gazlari bor. Sizga 8 sagatsiga razmeri 16 mi 15 mi aka? 15 balonlari yangi. Shunga bo'lmagan oynalarimiz. Ikkita oldin knopkada chuqur kiydirilgan. Korobka avtomat, audio stimuli hammasi. Ha, orqali ham mana bunday knopka qilib qo'yilgan. Xullas, avtomashinamizda mana zadni bit kameralar qo'yilgan. Yili 2015 dedingiz, yurgan nechta buni aka? Yurgani 1.8 ta. 1.8 mingta. Kraskasichi? Bitta zadni krovochasiga pitonchasi bor. Pitno. Kraskani bo'lmagan pitno. Narxi necha pulini bular? 7200 kelishtirib beramiz. 7200 dollardan kamaytirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 080. 322. Yangi chiqdi. 322. Chiqqanlari yangi. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana Stanley Svetdagi Spark avtomashinasidan davom qilamiz. Buxoro avtomobil bozoridan yangi motor, propan gazda avtomashinamiz pozitsiyasi 1, propan va benzinda. Diski Euro, balonlari yangi balon. To'g'ri tushing. Shumka bo'lmagan. Eshiklarimiz ruchnoy, chuqur kiydirilgan, ninolim tashalgan, korobka mexanika mana. Xo'p, yili 2013. Yurgani? Yurgani 145 ming. 145 mingda. Kraskasichi? Kraska birikta joyga petno vodor yo'q. Aha, pulini nech bildingiz? 5.5 aytibsiz. 5.5 aytibsiz, kelishtirib berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 97. 97 lik. 182. 182. 72. 72. 00. 00 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, yangi motordan konditsioner ABS-lari bor avtomashinamizda. Pozitsiya 3. Diska 8, saka diska, balonlari holati o'rtacha, shumka bo'lgan. Oynalar knopkada chuqur kiydirilgan. Korobka mexanika, audio stima bor. Yoqilg'i benzin. Stoplar o'zgartirilgan. Mana eng yomon ko'rinmaydi. Xo'p, yili 2014, yurgan nechta? 80 ming. 80 ming. Kraskasichi? Kraskasi toza. Toza. Pulini nech bildingiz? 7.5 ham bor aka. 7.5 ming dollar so'ralishi kammi bor, kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 88 lik. 237. 237. 22-24. Sog' bo'ling. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinamiz. Xo'p, yangi motordan 3-chi pokoleniya metan konditsioner ABS-lari bor. Avtomashinamiz diska 8, balonlar yangi. Nu o'rtacha. Shunga bo'lmagan, oynalar knopkada. Chuqur kiydirilgan, gazon tashalgan, korobka mexanika, audio stimulyator bor. Xo'p. Stoplar o'zgartirilgan. Xo'p. Mana. Yili 2000 19 yurgancha aka 100 mingta. Kraskasi?
shopirtlar orqa kirilasizda. Pulini necha pul aytyapsiz? 8500. Aytilish narxi 8500 dollar, yana kelishamiz. Avtokreditga chiqarsak bo'ladimi? Bo'ladi-a? Telefon nomerini aytinglar. 91lik 447 71 77. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qo'y, mana aziz do'stlar, Spark avtomashinamizdan davom qilamiz Buxorodan. Yangi motor, pozitsiya 1, yoqilg'i benzinda. Sizga Yevro balonlari holati ajoyib. Shunka bo'lmagan oynalar ushnoy. Chiqol kiydirilgan, ninolim tashlanmagan, korobka mexanika, audio sistemalari. Xo'p. Mana. Xo'p. Kraskas qanaqa aka? Kraska radnoy. Yili 2000? 13. Yurgani? 150 mingta. Pulini nechta so'rayapsiz? 5800 dan 100-200 tushirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 651 0405. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz obunachilar, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan davom qilamiz. Xura avtomobil bozoridan, xo'p, yangi motorda konditsionerlari yo'q, propan gazda. Pozitsiya 1 mi aka? Pozitsiya 1. Propan va benzinda yoqilg'i. Balonlar o'rtacha, diskisi Yevro. Shuma izolyatsiya. Bo'lmagan oynalarimiz shunday chuqur kiydirilgan. Ninolim tashlangan, korobka mexanika, audio sistema. Egalaridan. Propanga. Yoqilg'isi propan. Xo'p, yili 2014, yurgan nechta dediz? 160 mingta. Kraskasichi? Toza. Kraska toza. Bitta pitnos bor. Pulni necha pul aytyapsiz aka? 6,5 aka, kelish. Aytilish. 6,5 ming dollar aytilish narxi, yana kelishtiramiz. Telefon nomeringizni ayting. 94lik. 419. 419. 4222. 4222. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar egalaridan. Qaysi tuman? Buxoro. Buxoro shahrida. Xo'p, mana sizlar davom etamiz Sparklardan. Buxoro avtomobil bozorida. 3-chi pakalini metan, yangi motor, konditsioner, ABS-lari bor. Metan gaz. Shunchi pakalini metan, konditsioner, ABS, yangi motorda avtomashinamiz. Diskasi Yevro, balonlari holati yangi. Shunga bo'lgan, o'ynalar knopkada chiqol kiydirilmagan, ninolim tashlangan, korobka mexanika, audio sistemalar, soatlar qo'yilgan, rul merslar o'rnatilgan va mers deflektorlargacha o'rnatib qo'yilgan. Xo'p, aka 4 eshik shunga bo'lganmi? 10-chi kelgan, patologlar bilan. Patologlar bilan, ha? Yili 2000 20 ga 21. Yurgani 120 mingta. Kraskasi kapotda bor. Kapot. Aha. Pulini nechta so'rayapsiz? 8,5 dan tushirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 704 88 88. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan davom etamiz ko'rsatishga. 4-chi pakalini metan, rullar gidravlika, ekonomayzer, ABS-lari bor. Mana konditsionerlari bor avtomashinamizda. Xo'p. Diska, saka diska, balonlari yangi. Shunga bo'lmagan oynalar knopkada. Korobka avtomat. Chiqol kiydirilmagan. Korobkamiz avtomat, audio sistemalar hammasi как положено bor. Aka nomer 01 ekan, dokumentatsiyaga muammo bo'lmaydimi? 130 ga. Metan gaz balon. U zapaskaga tushmagan, yangi holatda turibdi. Xo'p. Yili 2000 19. Yurgan yo'li 25 mingta. Kraskasichi? Hamma joyi radnoy. Pulini nechta so'rayapsiz? 11200. Yana kelishamiz. Nasib bo'lsa. Buxorodan kelsa. Ha, kanal nomidan kelganlarga kelishamiz nasib bo'lsa, chiroyli qilib. Avtokreditga chiqarsa bo'ladimi, to'g'ri? Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting.
93'lik 625 77 17 17 17. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Koreyskiy motor, 3-chi pokoleniya metan gaz. Xo'p. Diska o'ziniki balonlari holati. Zir shumka bo'lmagan oynalar. Ushnoy chuqur kiygizilgan, men olim tashlangan korobka mexanik audio sistemalar bor. Xo'p, buni ma'lumot berasizlarmi aka? 2011 kapot kraska. Yili 11 dedingiz, yurgan nechta? Bruzetda. Aha. Narx nech pul? 4800. 4800 mi bu? 4800. Aytilishi. Ha, aytilishi. Kelishamiz. Aha. Telefon nomer? 33lik. 36. 77 17. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Spark. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga oq rangdagi Sparkdan davom etamiz. Spark avtomashinamiz. Koreyskiy motor, konditsioner, propan, gaz. Avtomashinamiz motor holatlari o'rtacha. Diska Euro, balonlari yangi. Shumka bo'lmagan. O'yinida knopkada. Korobka mexanika. Chuqur kiydirilgan, ninolim tashlanmagan. Bu bo'lsa. Yurgani 1000 kraskasi 4600 aytilishi kamatir beramiz telefon nomerlaringiz 97'lik 296 18 2018. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Spark. Xo'p, JK2 rangdagi Spark avtomashinasidan davom etamiz. JK2 yangi motor, konditsioner, ABS-lari bor avtomashinamizda. Yoqilg'isi benzinda. Diska, sakadiska, radnoyi, balonlari holati zo'r. Shumka bo'lmagan, o'ynalar knopkada. Chiqol kiydirilmagan, korobka avtomat, audio sistemalarimiz bor avtomashinaga. Xo'p. Mana. Aka, yil nechi buni? 22 ga 23. Yurgani? Yurgani 25. 25 yarim mingta. Kraskasi tozami? Top toza. Puli nechta so'rayapsiz? 1600 dirham. Aytilishi. Yana kamaytirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 93'lik 657 81 11. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana sizlarga oq rangdagi Sparkdan davom etamiz. Spark avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Diskasi o'ziniki, balonlari holati zo'r. Yangi motor, propan gazda, rullari gidravlikada. Shumka bo'lmagan, oynalarimiz knopkada, chuqur kiydirilmagan. Korobka mexanik audio sistemalar hammasi joy joyiga. Xo'p, aka, yili 2000? 13. Yurgani? 68000. Kraskasi? Zadni krilo chaska, shofer tomon, passajer tomon kraskasi. Passaj tarafga zadni krilosiga kraskasi bor shunga. Puli nechta so'rayapsiz? 6400 deymiz. Bu narsa o'tib beramiz. Yili necha dedingiz? 13. 13-chi yil 6400 mana aytilishi. Xullas, kelishamiz yana 6400 dan. Telefon nomeringizni ayting. 6000ni ko'rdim. Aha, berilmadi. Telefon nomeringiz? 90'lik 080 322 322. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar.